Salom, nima deysizlar? Bugungi videoda biz hech narsa qilmaymiz. Bugun shorts qo'yamiz, obunachilar. Qaranglar. Man O'zbekiston shunchalik katta qildimki va hozir man ochiq qolgan jitchalarni qo'yib qo'yaman. Endi videoga like bosib yuborsanglar bo'lmaydi. Like bossanglar va kanalga obuna bo'linglar вообще. Вообще. Вообще qaranglar, O'zbekistonda Ko'rsatinglar. katta ketdi, obunachilar. Bitta ko'rsating. Man o'zi yutqazayotgandim. Ani 0-o'ringa kelib qoldi. Hamma chiqib ketdi mana. Hozir qaranglar, nechi? 40, 20 millionu 30, shunaqaroq. Lekin Biz niyatimiz bilan shunchalik qildik. Yo'q, lekin biz shuncha qildik, birinchilik. Voy daling, вообще. Eng katta qilgan inson yutardi bu videoda. Like bosmasanglar bo'lmaydi. Bu foydani. Like bosmagan otasi bir tinga sotsin. Ey, like bosmagan odam onasini, dadasini yaxshi ko'rmaydi. To'g'ri. Videoga like bosinglar, man shuncha mehnat qildim, obunachilar. Shuncha kutdik. Bu qilish uchun menga 30 soatdan ko'proq vaqt ketdi. Boshlayotganimda 155-kunda. Hozir esa 359. Kelasi safar qaysi davlatda tishimni yozib qoldiring. Amerikami yoki Qozog'istonmi? Amerika, Qozog'iston, o'zlaring kommentariyada yozinglar. Obunachilar, bu вообще bu 1000 dollarga arziydi. Bu, do'stlar, bu 1000 dollarga arziydi. Kel, kel, kel. 1000 dollar. Tushunasizlar, 1000 dollar. Bu shorts video qo'yaman albatta. Albatta shorts. Shortsga arziydi hozir video, obunachilar. Hammaga qiziqarli. Hammaga qiziqarli bo'ladi bunaqa videolar. Faqat mana obunachilarimga siz tez obuna bo'lib, 100 mingta bo'lolmayapmiz. Qanday 100 mingta bo'lganimda? Zo'r bo'ladi. Qaranglar, hammam birinchi o'rnim. Boshqa hech kim yo'q. Bitta o'zimman. Yana video qo'yaman. Manja ham video qo'ymay qo'yib davom egasizlar. Oldin qo'yardik. Video qo'ymayman ko'p. Oy oy oy. Maytlar suvmikin, yo'q? Ha, yo'q, baton O'zbekiston hamma.